Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahi lazim. Allahümme salli ala seyyidine ve habibine Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve berrik ala nebine Muhammed. Assalamu aleyküm aziz abunacılarım. Barçanızga Allah'ını salam ve salamatlik bulsun. Barçanızga Allah'ını hayırlı saadatı, barakat bulsun. Azizlerim, aziz hemşehrilerim, hem yurtlarım, vatandaşlarım, misafir yurtta yürgen yurttaşlarım, barçangizni Alloh ispanoh asrasin. Azizlarim, ushbu videomizda o'tgangi videolarimiz ketma-ketligidagi o'tgangi videomizda oxirgi video lavhamizda aqoba bitmi mavzusini yoritib o'tgan edim. Inshaalloh mana va'da berganimdek ushbu videomizda Oysha roziyallohu anhu mavzusiga qisqacha to'xtalamiz. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringizni ayamasdan kanalimizni kuzatib borayotganlaringiz uchun barchangizga rahmat. Alloh o'zi rozi va rizo bo'lsin barchangizdan. Bo'lmasa mavzuni boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Oysha Hadicha roziyallohu anhuni vafotidan so'ng payg'ambarimiz ancha yolg'izlangandi. Uyda u bilan gaplashadigan Na onasi, na singlisi, na xotini bor edi. U ko'pincha mayus va xomush o'tirar, soatlab so'z qotmas edi. Shu sababdan bo'lsa kerak, Abu Bakr roziyallohu anhu o'zining qizi Oyishaga uylanishni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga taklif etadi. Milodiy 622-yili Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Oyisha roziyallohu anhuga uylanadi. Oyisha bag'oyat oqili qiz edi. Savodxon edi, o'qishni, yozishni bilardi. U erkaklar bilan diniy mavzularda dadil bahs munozaraga kirishardi. Tiniq aqli va bilimdonligini namoyish etardi. Payg'ambar vafotidan so'ng uning hayotiga doir juda ko'p qimmatli ma'lumotlar Oyishaning yordamida yig'ilgan va tiklangan edi. Ya'ni shu yerda bir narsaga e'tibor berishimiz kerakki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning vafotlaridan so'ng Oyisha roziyallohu anhuning sharofatlari tufayli Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz haqidagi ko'p ma'lumotlar, ko'p o'sha qissalar, ya'ni ko'p ma'lumotlarni, ko'p narsalarni Oyisha roziyallohu anhu onamiz so'zlab berishgan va o'sha Oyisha roziyallohu anhu onamizda sharofati tufayli Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz suyukli payg'ambarimiz haqida ko'p ma'lumotlarga ega bo'lganmiz. Mashalloh. O'sha davrda arablar bir emas, bir necha xotin olishar. Buning ustiga ro'zg'or xizmatiga cho'g'ri qizlar tutishar. Ularga vahshiyona muomala qilishardi. Xotin-qizlar odatda faqir kiyinishardi, ammo zarur bo'lganda chang va childirma chalib raqsga tushishardi. Erkaklar esa uzun tunlarni mayxo'rlik va ayshu ishrat bilan o'tkazishardi. Ayollarni izozlang, deydi payg'ambar ularga. Qo'ylar yoki qora mollarga qilgandek muomala qilmang, ya'ni hayvonlarga muomala qilgandek muomala qilmang ayollarga. Yodingizda bo'lsin, jannat onalarning oyog'i ostidadir, deydi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz insonlarga. U xotin-qizlarni, ya'ni Rasululloh xotin-qizlarni izzatlash, ularga g'amxo'rlik qilish, ularni ilmli, ma'rifatli etish haqida takror va takror so'zlaydilar. Keyinchalik Tangridan vahiy kelgach, xotin-qizlar ko'chaga chiqqanda bejirim yopinib yurishsin deb fatvo beradi. Xotin-qizlar islomda alohida o'rin tutishadi. Muhammadni payg'ambar deb tan berib unga birinchi bo'lib iymon keltirgan ham ayol kishi edi, ya'ni Hadicha roziyallohu anhu edi. Shuningdek, Muhammad avlodlari bo'lmish imomlar ham uning o'g'lining emas, qizi Fatimaning bolalari edi. Ya'ni hammangiz xabardorsiz, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning o'g'illari o'sha go'daklik vaqtidayoq vafot etishgan. Barcha islom dinining ma'lum va mashhur bo'lgan imomlari
birinci çıkan imamları Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizde işlerini devam ettirgenler. İşte Fatima radiyallahu anhu onamızın farzantları buluşken. Peygamber İslam yolunda can bergen ayrım şahitlerinin bibelerine üylenedi. Özge çorası yok edi. Özge çorası yok edi. Yani kim? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz işte köp cenglerde vefat etken işte izdaşları işte köp cenglerde vefat etken kişilerden işte biva kalıp gitken ayollarını özünün himoyasiga özünün kanatıga olgan holda özünün nikahıga oladı yani üylenadi maksat bir de fakat özünün nafsını kondurish yoki boshqa narsalarda o'sha ko'zga olgan holda emas. Albatta birinchi navbatda o'sha beva bo'lib qolgan ayollarda o'zini himoyasiga, o'zining panohiga, o'zining hifziga, himoyasiga olgan holda va ularning o'sha hayot kechirishliklari, taomlanishliklari, yashashliklari uchun o'sha boshpana bergan holda, o'zining yoniga himoyasiga olgan holda ko'pchiliklarini, ko'pchilik ayollarni, beva qolgan ayollarni o'zining nikohiga oladi. Agar siz chunki bu yerda aytilyapti, ya'ni bu kitobda keltirilishicha aytilyapti. Ayollarni ko'pchiliklarini o'zi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning oldiga kelishgan, ya'ni iltimos qilib, iltijo qilib. Agar siz himoya etmasangiz, bu shafqatsiz va adolatsiz dunyoda holimiz ne kechadi deb zorlangan ayollar hech shubhasiz makkaliklar bizni o'ldirishadi deb turib iltijo qilib, iltimos qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni oldiga yonlariga kelgan holda bizni nikohingizga oling, bizni himoyangizga oling, bizlarni o'zingizni panohingizga oling deb keladi. Va albatta bunga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz yo'q demaydi, hech kimni qaytarmaydi, hech kimni beumid qilmaydi. Nikohiga olgan holda, ayollarni o'zining panohiga olgan holda ularni hayot kechirishlari uchun ta'minlaydi. Dunyoda to'rt buyuk ayolning shuhrati abadiydir, so'nmasdir, deydi Muhammad payg'ambarimiz. Bu Asiya, ya'ni Osiyo, Muso davrida yashagan Firavnning xotini, ya'ni Muso alayhissalomni o'sha boqib olgan muqaddas ayol, Osiyo onamiz, Firavnning xotini bo'lgan ayol. Birinchisi, ikkinchisi Maryam, ya'ni Iso alayhissalomni, Isus Xristosni, Iso Masihni, Iso alayhissalomni onalari, volidalari. Uchinchisi esa Xadicha onamiz, ya'ni Xadicha roziyallohu anhu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga birinchi iymon keltirgan kishi, ya'ni inson zotidan bo'lgan birinchi iymon keltirgan kishi ayol zotidan bo'lgan va qo'llab-quvvatlagan o'zining mol dunyosi davlati bilan o'zining mehr muruvvati bilan sadoqati bilan o'zining maslahatlari bilan o'zining madadi bilan uchinchi buyuk ayol bo'ladi va to'rtinchisi Fatima onamiz ya'ni Fatima roziyallohu anhu payg'ambarimizning Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning qizlari. Azizlarim, ushbu Oyisha mavzusiga qisqacha ta'rif keltirilgan ekan. Nafaqat bu yerda Oyisha mavzusiga, Oyisha roziyallohu anhu onamiz haqidagi ma'lumotlar va balki boshqa ma'lumotlar ham keltirib o'tilgan ekan. O'sha ayollarimizga taalluqli bo'lgan o'sha onalarimizni, ayollarimizni, opa-singillarimizni e'zozlash, ularni hurmat ehtirom qilishlik, ularni qadrlash, hurmatini, izzatini joyiga qo'yishlik, ularni umuman o'sha islom dinida hayotimizdagi bo'lgan o'rinni, o'sha hayotimizdagi nechog'liq bo'lgan ahamiyatini, ularni qadriga yetishligimizni, hurmati, izzat qilishliklarimizni, ularni qadriga yetib e'zozlashligimizni va ularni
umuman olup aytganda Allah'tan berilgan omonat sifatida qadriga yetishliklarimiz va ularda ko'zlaridan yosh oqmasliklariga harakat qilishliklarimiz haqida o'sha keltirilgan ekan. Azizlarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Sabr bilan tinglaganlaringiz uchun Alloh sizlardan rozi va rizo bo'lsin. Ajri savobidan inshaalloh sizu bizga tegsin barchamizga. Barchangizni Alloh o'z panohida, o'z himoyasida tutsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.